Shagird tortasizmi? Ооба, ака. Уже мен брусчатка бизнеске өтүп алдым, укам. Самый главный бул брусчаткалар көрүп атасың, укам. Карачы, бул чистый оригинал десем болот да, укам. Ооба, ака. Буну мындай коебуз. Мындай коюп туруп эле. Бул бүтүшүдөн 900 ака. 900 сомго бүтөт квадрат метри. Самый главный Манас элиги арзан кылабыз деп атат. Алып келе, мына песок болсо төгү, ака, полный ичиде ошону. Обязательно алып берет. А, ошону алып берет экен, э. Калганы брусчатканын чыгары өзүлөрү алып келип установка кылып беришинен 900 сом болот экен. Кандай шагирд? Сонун экен да, ака. Мындай эки этаж үйүң болсо, астына жүзүндөрдүн астына брусчатканы жайып койсоң, а? Укам. Здорово. Бул жерде отуруп алып, усталар иш кылып атат да. Эмне карап коюп, акелер эмне болуп деп эле отурасың да. Акелерим, уже сезон келди, стройка сезон. Брусчатка кылдырам дегенлер акелерибиз болсо, укам, а? Ооба, ака. Келебиз. Мына брусчатканы карагылчы. Мындай жат карасың, уруңду. Акелерим, мындай мыкты усталар брусчатканы өзүлөрү чыгарат. Уруйн десең, уруйн кылып берет. Бастырабыз, акелерим. Самое главный, суммасы арзан чыкса. Суммасы арзан, ака. Hı, Доставкасы бар экен. Доставка эмес, өзүлөрү алып келип, өзүлөрү установка кылып кетет. Өздөрү алып келип, өздөрү установка кылып, 900 сомдун ичинде бүтүп бүтөт. Аманат менен. Ооба. Самое главное, карачы, тегиз. Могу краскасы эм оригинал экен да. Көп жерди көрүп атабыз. Оймо чиймелерин карагыла, э. Мындай жөнөкөй брусчатка эмес да булчу. Оймо чиймелер Мен менен. дүңкөгө түшүп калдым. Мындай сөз кыскасы, дүңкөгө түшүп калдым. Бир бунусун алып берип коет, могу көрүп атасың. Шунусун алып берип коет болгону. Могу карагылачы. Бир КамАЗ төгүп туруп берет, калганы 900 сомдун ичинде бүтүп бүтөт. Акелерим, бул видеону поделиться, репостты басабыз, акелерим. Самый главный, суммалар арзан. Бул биз алтыбыздан болсо кичине скидка кылып берет акелерибиз. Өтө мерт акелерибиз бар. Могу уровеньди айтпай койчу. Манас элиге кызмат кылабыз, укам, деп атат акабыз. Либо жерге барып басып беребиз деп атат. А так тегиз чыгып атат экен, сөз жок, а, укам? Тегиз, ака. Акелерим, байланыш номерди калтырабыз, сразу чалабыз. Поделиться, репост кылып койгула. Либо бизнесте баардык кызматта поддержка кылабыз. Элден эл болуп атабыз. Эл эмне yazса, ошону поддержка кылып берем мен.